Salkam 70 metr kvadrat maydonni tashkil qiladigan Novostroyka domlarga yetib kelganmiz. Ikkita xonadan tashkil topgan, chiroyli remont holatiga ega bo'lgan ushbu xonadonimiz juda ham zo'r narxda sotuvga qo'yilmoqda. 432 million so'm faqat naqd ko'rinishda savdo bo'ladi. Agar siz naqd ko'rinishda arzonroq 2 xonali xonadon qidirib yurgan bo'lsangiz, ushbu xonadonimizni tavsiya qilamiz. Oshxona qismida o'zining mebellari, texnikalari bor va to'g'rida konditsioner ham hattoki o'rnatib qo'yilgan. Bu jihozlar qoldiriladi. Pollarimiz to'liq laminat, aboylarimiz yaxshi holatda, eshiklarimiz chiroylardan qo'yilgan. Yangi hayot Gulzor turar joy majmuasiga yetib kelganmiz. Asosiy kirish eshigi. Betaraf narsalarga e'tibor bermaysizlar, xonadon egalari bilan olib ketadilar va bu tarafga o'tadigan bo'lsak, 6 metrdan sal uzunroq bo'lgan zal qismini ko'rishimiz mumkin. O'zini pardalari ham ilib qo'yilgan va mana bu yerda mebelimiz bor, ya'ni xontaxta. Bu qoldiriladi xonadon egalari tomonidan. Prixoshli zonasini va yo'laklarning kengligini o'zlaringiz ham ko'rib turibsizlar va yuvinish xonalari alohida holatida hammasi kafel qilib, chiroyli qilib qo'yilgan. Faqat kirib istiqomat qilish kerak bo'ladi. Jelatindan agar iloji bo'ladigan bo'lsa, chiroyli gilam to'shab qo'ysangiz, xonadon yana ham ochiladi. Bu yerda esa xolodilnik kir mashinalarini o'rnatish uchun yetarli darajada joy bor. Oshxonamiz kengligini ko'rib turibsizlar, bemalol o'tirib ovqatlanadigan zona qo'yish imkoniyati ham mavjud. Bu tarafda esa bizning ikkinchi xonamiz joylashgan. Ikkinchi xonamiz yotoqxona qilishga mos. Bir xona, ikki xona qilingan uylardagi ikkinchi kichik xonachasidan ko'ra bu xonamiz anchagina kattaroq. Videoda kichkina ko'rinishi mumkin, lekin spalni ushbu xonamizga bemalol sig'adi. O'zining tashqi deraza romlari mavjud. Demak, Navoiy ko'chasidagi Yangi hayot Gulzor turar joy majmuasidagi ushbu xonadonimiz 5-qavatda joylashgan. 24 ga 7 liftlar ishlab turibdi. Rekord arzon narx bilan sotuvga qo'yamiz ushbu xonadonni. Tayyor remonti bilan birgalikda 432 million so'm ozgina savdosi bor holatda sotuvga chiqaramiz. Kimga qiziq bo'lsa, hozirroq pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Bunaqa narxda bu joydan, aynan mana shu domdan, mana shunaqa kvadratlik tayyor remontli xonadon topa olmaysizlar. Pastdagi raqamlarga hozirroq qo'ng'iroq qilinglar va naqd pulga ushbu xonadonning sohibi bo'linglar.